Oho, balına köptü. Merhaba ballarım, tamak pişti. Ma'qul. Maqaran başliq. Ben onu necha kun bo'ldi izlab beryapman. Uni bek aldirashgan 100 so'ram ko'rish bo'lamidi? Siz xotirjam bo'ling. Ben imkon qadar men yezib tuturay. Ha. Ben turgan tushdan keyin berib ularga telefonda aloqalashdim. Ha. Ular shu o'zida vaqt chiqqanda men bilan aloqalashganligini aytdi. Bo'ladi, buni siz xotirjam bo'ling. Ha. Ben vaqtida bitirib berishga tirishay, bo'lamdi. Ha? Ma'qul. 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 Ma'qul, ma'qul, ma'qul. Ma'qul. Ma'qul, shunday bo'lsin, ma'qul. Mümkün. Idardim bilmamdi. Ketdik juda mashidimni. Nima shunchalar terib ketdingiz? Mana shu ssenariyni shomamdi. O'tganda yezib bitirib olmagandan so'ng. Qarang, u emasmi, boshqasi mana bu. Vay siz birdan yezibsiz qo'sna. Nimani birdan dizaysiz bu? O ayrım narsa, bu ayrım narsa, ma bir ikki shaxsni tanishtirgan bir senariy. Ben bunu yezish uchun cho'qim o shu ikki shaxs bilan men o'zim yuzlarni ko'rishib, unidagi material egolab yozmasam bo'lmaydi buni. Ama şu iş şahsını izlep berip ko'rsangiz bo'lmadimi? Ben eskilarni ish qilyapman. Ko'rishdim-ku. Ko'rishdim bo'lmasa, uni aldirash to'sqanda qilma. Şef, bağlamaydı mı? Voy tam, chiqmadim. So'ramizga sizmi? Bu idare alım kızlık geldi. Benim yizvatsız bu, keç yizvatsız, gündüz yizvatsız, öyle ışık yıvatıdı, balla. Hocam, kış yizvatsız, yazdı yizvatsız. Oldu. Benim bunun tayin yok. Bu kitap bir gün ötürü mü çaydan da koydum. Sık çay sana bir kıyalım. Ana yeri çıkartıyor. Duda. Arslanla birlik gitti ya. Ne oldu? Çıkıp gitti ya. Ben biraz iş buldum ha. Duda ne iyi kokşandı be. Nimaga? Eyqa. Eyqa? Kim söyledi? Arslan. O'xshamdi be. Qanaqa qilibsan? Rost endi bunday qilib o'xshadingiz. Arslan meni bu qo'nchoqni hujran tuzib eyiq bilan o'xshash bo'libsan. Aytadingmi? Meni taqalayapmiz. Ma do'stimning olmoqda qarsam ko'ygim keldi. Qorong'i o'xshab qoldi, ha. Ana qo'y. Balam, men sizga necha ketin dedim bu fikrimizda degan gapning asosi hojimi? Ko'yimizga bunda qo'nchoq, haykallarni tizmon kech qarib qoladi deb. Ham siz cho'ng oldingiz. Siz buni tizilib nima qilasiz? Bo'lsin, bo'lmaydi da. Ham tizmon-da, buni fikrimizda gap topadi. Men işte satma. Bu chiroyli. Bozma satma. Balam, siz mi set emas? Siz shunda chiroyli. Lekin odam chiroyli bo'lish uchun qalbi go'zal bo'lish kerak, axloqi go'zal bo'lish kerak. Undan keyin odam to'liq go'zal bo'lgan bo'ladi. Tushundingizmi? Bu yerga diqqat qiling, ha? Siz yaxshi. Gaparing, ha? Do'stingizni elab. Juda neymiş qo'ysin. Idarda nima keraksin ya? Bahçeş. Assalomu alaykum qizim. Dadingiz bormi? Ha, dadam. Dadam mehmonga. Voy. Voy, assalomu alaykum. Alloh ibrat bersin. O'kirlar. Ha? Qara. Shukr tuma. Yaxshidingiz. Yaxshi. Telefoningizmi ilinmaydi? Boshqa avarqimiz deb telefonimni aytib aytgan. Ssenariyni hech qanday olib ketirasiz? Qurilmasi asos jihatdan kallamda bor. Endi 5ni boshlab qo'ydim, lekin buning sal vaqt kerak. Bu bo'lmadi ukam. Bu vazifani tushirib bergan 2 oydan ishib ketdi.
Keterlik resqotlarni tayyorlab o'g'limni bir oydan ochdi. Bu ssenariy tig'ich bitmasa, buni qanday qilamiz ukamanda? Ben bu senaryo deganda yozaman deb yozgan narsa emas. Bu butunlay ijodiyat bo'lgandan keyin menga ozroq vaqt kerak. Uning ustiga bu ishkalan bilan faqat aloqalashamadim, ko'rishib bo'lmadim. Berib ko'rishib boqamsiz ya. Ben bordim, yerim 6-7 qitim bordim, o'ylargacha bordim, ishxonasiga bordim. Birisi xizmat bilan oldirashgan, yana birisi doim operatsiya ustida ekan. Tunigimni bordim, berib yarim kundek tursam, operatsiyadan chiqmadi, shuni amal olmay yenib keldim. Oxirida telefon nomerimni qoldirib qo'ydim. Agar bir mumkin bo'lsa, men bilan bir aloqalashsanglar deb. Ko'rishamedim, nima ish ko'rishaman? Aman qilib ko'rasiz bunda. Shu men hozir sizga da'vatimga shu amal bo'lmayapmanmi? Ya bo'lmasa idoradan bir ko'rishib, uningdagi men bilan bir ushqa tutishchi. Nima bo'ladi? Endi menga bak besim qilaversanglarmi? Ijodiyat degan besim bilan chiqmaydi-ku. Asta. Bu ssenariyni tezroq bitirdigan ishni qiling fikr. Film ishlash gruppasiga ssenariyga qarashlik qildi. Men bir kun vaqt chiqarib, ishkalarni yana bir izlab qo'y. Agarda kerak bo'lsa, idoradan tunishtirish apiray. Bu filmni 5 oygachilik bitirdigan vaziyatimiz bo'pti. Uning ustiga filmni yuqoriga mukofotga yo'llamoqchi. 5 oygacha bitmasa, yuqori qanday javob qilamiz? O'zingiz o'ylab boqing. Rejissor ko'rashdimi siz bilan? Yo'q. O siz bilan ko'rishimda aytgan. Balkim o'sha chiqishga ko'rishib qolamiz. Bo'ptam sizga, men qaytay. Voy, o'tiring, bu baliq chaydamlasin. Boshdan keyin bir. Alloh saniya ish ketgan bo'lmasa, Rahmat. sho'rib bo'lsin salatni. Rahmat. Nega? Elbette. Ishkalamdan ko'rishib kerak. Ko'rish bo'ldi degandan so'ng? Voy, telefonda ko'rishdim. O'g'il qizni deb aldirashgan emasmi? Necha qatim izlab berib topolmadim. Bugun baldiroq berib ishkalar oldida saqlab turib qo'y. Voyjon, sizning idoram qiziqga o'nchidan muhim odam bo'lsa, o'zlari ko'rishib, tayoq qilib bersin-da. Xizmatimiz endi shu xizmat shu tursa. Bugun bir orom olganda Muzaffar, men uydagi nurg'un narsa tugabdi, ushaq chek bo'lamdi, may go'sh bo'lamdi. Shunday bugun birga bozorga chiqib, narsa kerakligini to'liq bo'lamdi ekan desam. Avval yana o'zingni chiqib, xalqqa narsa bag'ishtiringlar. Ha? Ya Allah, bu idora olam to'z qiziqga edi, uni yozdaydi, buni yozdaydi bergan. Voy, bo'ldi nima? Yizvatsa qildimi? Ya oyni ashul karoz bo'lmasa, ya ballarni. Bak kallam birden bir saptısına bol keş kat kılayım anla oldu. Amst. Göç tugapti, go'shtni siz ağaç kirasiz. Ama akman da koyaya kasap koy. Paklandı bunu soy bek ağaç kasap. Ha, ma'qul. Eslaş kılıdığınız kasallıkın değil mi abi? Yazıcılığın taşap kasallıkını bir kılayım ki ya. Kollarım olsun bir majra yaptım. Yani bir dağılmış ki ponste. Bol dedim. Ma'qul bek keş qanmam. Ha. Uf, ma ish yana o'zimga qattiq. Ha, keldingizmi? Ha. Garson qildi. Qanday ko'rishyapsizmi? Qanday ko'rishini? Et deganda biri siz saqlab turdim. Yo'q. Biz oldirishganda Zimbi ko'rish bulamdan chiqib bo'ldi, siz uni orqada yurganda. İdaranın qiziq kelaymi? Bu vazifani topshirgan odamga idora kelib chiqqan uchrashtirib qo'ysa bo'lmamda. Tamam kılmalı mı? Qo'ydim shu sizni kesib saqlab turgan. Ha. Kasbakını gösterip gitmedin mi? Kasap. Siz tek tomoq yeganmi? Bunu süpermarket fakat bir kim kıran? Ben hazır sakın. Abi kızaracak yok mu da?
Nasıl eşkert? Nasıl eşkert durmak? Da. Assalamualaikum. Oy, aleyküm assalam. Bana kılamı da çıkıyor. Bana tavalanı yaksıma. Yaxşı. Kılamı, kılamı. Yukarıdan. Hayır, yola gelme. Ha, qanaqa qishlar? Yaxşı. Özalçı yaxşı turatqansızlar? Yaxshi. Ben idara çıkmagandaki sizlarni ko'rsatib bo'lamidim. Saniya, bir çaydan bana. Bana. Aldım kuni İbrahim kim kelibdi ekan, bizning aktyor müdürçü. Ha. Shu kelib snariyani ishtirok bitirib bersam dedi, promoj besim ish tutib ketmoqdi. Men shu ish uchun kelgandim. Rahmat, sizga qolgan. Aldım kuni deganda sizlarni ko'rishib qolaman dedim. Ana shu ssenariy qo'limizga tegmasa, biz hech chiqib bo'lmaydi ekanmiz. İdaradakini plan yo'lamamiz deb to'g'ri oldirib promoj ishni oldimga yuklab qo'yib o'tiribdi. Yani ssenariy qo'limizda bo'lmasa, shu ehtiyojli artistni tanlab, shu ishning beshini boshlaydiganga bizmi qochib. Shuni bir tezroq bitirib beramdiki degan maqsadda aytib ketdim. Ben bu işkelim bilan bir ko'rishib bo'lmadim shu. Oğlumdaki aldırışken hizmeti. Şu oğlumdan bir görüşmezsem snariyani bıçak bitirip oldum. Tak aldım ben bir kegen. Şu çapının üzerine oturamadım. İsma. Voy, qanday Yaxshi ahvolingiz bola, yaxshimi? Ismoil Uyda o'tiramiz, yaxshi salom. Oturamadım. Bakın bir ağaç oturamadım. Ya Allah, Murat Rejissor. Sizlar idaradakilar cepen işitib o'tiramsizlar, qanaqa qilsizlar? Hozir. Kunda degan chiqdi-du. Saqchivni ko'rishdim, doktorni ko'rishdim. Bir oy bo'ldi biz o'zi shu saqchi bilan doktorni ko'rishashning gibi. Ya ko'rish bo'lamidi? Qancha oylar? Ya sizlarmi bir idarani o'rnashtirgan ish bo'lgan ekan bu. Idarani rahbarlari berib o'z ko'rishyapti, idaraga akilib ondan chaqamabdi. Ay oğlunu körüşsün yani ben köreşken de okşaş körüştü da yana. Endi xizmatchilik shunday bo'lib qoladi ekan qara. Ha özümün çoğu ama kulağımdı ki kitap tuttu mu ya? Ha, uningmi bir ozroq chalis qolgan. Shuni bitirib deb shu ishlar yuryapmiz. Şu aldığım günü şunu tutum. Ha kitabını bitirip sanlar snariyan. Onundaki ma snariyan düşürdük endi. Ha, buningmi tezroq planni yo'llang deb oldirib o'tmamdi. Ha, shuni biz ma'lumot tugutish bosqichida ma'lumot planni tushunsak En kadar ben tızrak tutum. Tabak şey dedim ya, Murat da mahkemede akşam kaçırmışsın ama. Hey, rahmat. Men ma'lum. Men sen. Men yana bir nahmadan ko'rishim. Voy bir aran kelganda ma'qul. Qo'sh pastda bo'ldi mashina saqlab Baba qo'y. ballı mısın? İdarına ballı olun. Evde çıksana olmadı Rahmat. ya. Biz sen o'tiramiz. Allah bu korkunç. Sen mashina tezroq bitirib o'tasan. Ma'qul. Va imkon qadar. Bo'ladi. İsmoğlu'nuz var? Ya bir espam mı değil mi? Ha, görüşemedim daha tutan şunda hemen. Moğolca. Asas o zaman eski kaldırımını ezip koydum hem de kağınını. Halen bir köşe etkendiken tolklap ezime. Destek nüfus emas mı? Bulan biz de kısan. Oğlum, asas kurulmanlarını, kanda meydanlarını, kanda aile şuna hem ezip koydum. Bana. Oy. Assalomu alaykum. Aleyküm esselam. Muzaffer bormi? Bak. Ekran. Zafer. Ha? Neyman geldi? Assalomu alaykum. Aleyküm Qandoq? aleyküm. Bular obdan tutdingizmi? Tinchlikmi? Yaxshi. Bu ne? Yap. Ha, ne bu? Ma muhim narsa. Muhim narsa. Bilan tutdinglar. Yaxshi. Ashini tasini qo'yam. Yapma, gidelim. Sizlar uqmaysizlar bular. Ma'ni men ko'rsatib beray. Ma'vo. O xorazmisi. Ko'rdingizmi? Lov qilib turdi. Yerlik o'tda. Yerlik yengtirgan chamg'u. Bu chamg'uni foyz nayt ko'p. Ma chamg'uni sizlarga go'shtni qo'shmaydan ayrinlar. Suv sasınız,
Şurup şunda kıvırdık çıkdı. Onun üstüne bu çamgo degende vitamin T, P, K, C, hemiz tuluk. Hemiz kıvvet oldu. Atayın ağaç geldim sizge. Rahmet. Nima japa tortib kelgansiz buni? Bu avvaqali siz qilyapti, sizning boshda ismga o'xshaman da. So'qmaydi ekansiz. Akishtigan boshni issiq qilsa, ha? Aytib bersan bo'lgansiz, ha? O'z qilishingizga bu qoldi degchi. Aş çamgını bir aşkana ekirteyim mi? Ben özel ekireyim. Siz öldüremezsiniz buni. Men yerden bir şey var. Men yerden bir şey var. O'zingizni bir ekritishga Bir de başka işim yok, men yerden bir şey. Aslan. Neyle koysak ola? Aş aşkana kalıp. Ma afet netin kelganda o yana. Oy, bu. Siz de var. Ya, siz de var. Yok. Üzerinde... Esta, siz avar kılamen mi anda? Bilen tudunuz. Yaxshi. İşleriniz kandarak da şafol. Ha, işte hazır yaxşı. Kötü kaldınız mı? Adam degan nima ko'nmadi deysiz. Ko'rib ketdi. Uning ustiga o'shanda ataliq demli kunni ko'rishib turdi ekanmiz. Ha. Ben sen so'g'antim yo'q ekan, shirey. Özgürüş zor. Qo'y. Başlaga o'xshamdoq. Hay. Bu ko'cha qarsangiz hammadan mashinasi bor ekan. Mening yo'q ekan. Shu 95 ning mashinasini birlab etdim. 95 dan? Ha. Buni o'yiningizga asaratiga tizib qo'yamsiz yo o'zingiz haydab qo'yamsiz? Ne? Üzemeydeymi? Kendini ishtirib yurmaydigan siz ha? Yo'q, ketdi qilib Ballarınızı chiqarib oldigan. 67 ning edimi turib rilqishman. Men orasam o 95 ning mashinasi o'zi mangmamda. Maydasizli uçmuş deyman. Peskidek bana darcha mashinangiz. Amma o'sha yo'llar sen ishimni siqib qo'ydi meniki. Qani Bu deysiz? nega qarsangiz shunda urushda qizilchilar tug'an. Adamni xotirjam maqini qo'ymay. O qizilchiroq olmuş bu. Mayda qizilchiroq olmasa qatnash vaqti chiqmadi. Bu sizdan ko'rishishga aldiraddan ha. Yo'lda kelibsam, beslashgandek hamma qizilchilar lapti deb lapti. Ash may dasib güzel yurib qolmadi. O'tib ketdi. Oy, unda qilmang, unda qilsangiz bu hayotingizni o'ynashgan bo'lasiz. Oy, hech kim yo'q ekan, soqchim yo'q ekan, o'tib ketdinglar. Soqchi bo'lmasimi? Ha. Tushib qoladigan uskrivoyada. Ko'rib qolamda. Allah, men uni uxlatib emasmi? O'sha o'qimay kelishga qanday ashunda oldigan gap ekan mana. Voy, to'xtam. Muhim bir ish bor, muhim ish. Buyum bağaldırınız var. Hayır, siz ne oldu? İsmim Bağakçı. Ha, maber. Ha, şikir. Yani kimdi o? Yani kimdi o? Yoksa siz... Vay. Hey, kirin. Sana havanız yakşı var? Yaxshi. Kirin. Vay bak, Haşyamal pişirip geldi sizden. İdora bir necha bizda bir kelsiz o'tirishim. Alayda bir kelishib kelaydi. Vay, kirin. Vay, ben neçkatim bağdım kalsam sizi tapamayma. Bak, aldırış gelsiniz. Yaqinda xizmatlarimizni aldashibdi. Allah yaşlanırız. Özünüzün uşuluğu yaxşı faaliyetlerinizni bana bir sözlep bergen bolsanız, men şunu bir paydalanış material qilgan bo'lsam deb o'ylab shu sizga aytdim sizdan. So'zingiz hozir shu Qumul Chex idorasida? Qumul shahar jamoat xalqi idorasi qatnashchilardir. Siyosiy bekchot boshqarishda. Saniye. Tanisiz. Mening yozganlik ssenariyimning dastlabki nusxasini ko'rdingizmi?
Ya. Ne koygattınız? Müşe koygan aniq esimde var. İşte pamanızı aktır bak. Vay aktığıma yerim kamıdı demim. Ne gidiyordu bu yazgandan sen? Bak kardım boldu kardım. Hizmettim bu hepine karım. Vallahi öyle karap bakayım ha. Ballan o demiş kıldı onu. Etkene balla bamısa. Bak taş hakkındaki adaş kırgaya baktım ben müşe koygunum aniq esimde dursam ne gidiyordu bu? Ay. At taşakın bağaklarını juğuşturup son kızsın etiketlim ya. Elim yaş telefonla izleyip hemen abartılıp bakayım. Assalamu alaikum. Ben Muzaffer. Ha yaxshi. Bunda gel. Hayatın siz bağlıklı kirgen çağda şu benim bir materyallerim vardı şunu koşup eşit koymuyorsunuz ha? Ha doğru. Aç bir neç var doğru. Ha. Yok aşkımsız. Ne boptu? Bak taş akın diyen kalısın zıhızağınıma saran. Paçkaga okşaydı geçti bakın tuğda şu tuttu. Ben çıkıp karap bakayım. Ne karıyorsunuz nege? Ahmet medanı çıkıp karımsız. İlgili bir saranım iken bu. Kişi vakti anası bölüşkün çıktı vertip mansırkın gitke saran okşaydı bunu. Ma bunun bir iken ma taş akın diye saran mısın o iki şikkinci bir dersi misin ha? Ben başlap ekirdim o taşakını. Bunun sırası yazamaydı. Sıra olup kaldı. Ne mi saran oldu? Hem sarama ne bu kalısınız kızağınıma saranlar? Sefer. Ha? Kompüter saklamam mı ne? Nemini kompüterda saklaydı o nemini? Bana icat etken bunda ilham gelgen yazgan neyse bu. Bak kaçan ilham gelgen de kompüteri sizin falan koşup koltuğum hem ne söyleyip şuram değil mi? Bak kol yazma dedim bu kol yazma. Kol yazım bulam da tut yazım bulam neymiş bildim. Ma vaka. Cep 3 oldum da taş maymun bakakka. Ne hoşalgı? Başlarıyan ahiriz bütürdüm. Ya Allah mübarek olsun. Ha namaz tutkuzupsiz. Ha hürmetli taş bakak. Man köyünüp ötken de sıkıntılarıyan taş etmegen boz ne yapıp soğan nefsi bu? Şunu dememsiz. Peki o biçare adam mukastan kımıddın ha. Ay izbopsuz koyana. Makul, var ben bir apret biley. Cetber. Saatmiş vak oğandı mı? Vay, bana film müdüründen restoran bir taşlap bir ay aç biçarının bir vakti uflusun. Elim onu söylep, menden bekrek ciddileş botturdu. Adam olmaz minim apırına. Nege? Aşsız bargaya. Oturun. Hiç ne var ki bu? Ben oynayan olmayayım mı lan? Nemi güvardı. Boptu bir aşkını hatırcam kılın ha. Oldu makul. Bekkeş kamal ha. Ha. Oy. Kele. Bunday yaxshi yaxshi o'ldingiz mi? Snaryadingiz bitirib bo'lgandim. Shu sizni xotirjam qilib tutish uchun snaryadingizni uyingizga yetmagan. Deyish qo'ygandek men o'zingizim kelibsiz. Qani, uy kirli. Bo'ldi ukam, rahmat, uy kirmay. İdareden telefon qilibdi. Siz yozgan ssenariyni bir yil ishlamaydigan bo'libdi. Shuni sizga deb qo'yaylik deb kelgan. Eng yeni Türkiye filmleri. Eng yeni etotlar. Eng yeni MTV naqshlar. Dünya yenilikleri. Shatlan Kino Tori. Shatlan.